Assalomu alaykum, Nishon do'koni a'zolari. Navbatdagi mollarimiz keldi, PCPlarimiz XB zavodidan. Nux modeli 505 635. O'sha hamma mazza qilib ishlatayotgan. Keyingisi Zone plastmas qora rangi. Bundan ham 505 635 modellarimiz bor. Yog'och qondog'i 635 kalibr Zone. Tron G2 qora rangida 505 635 kalibri bor. Endi navbatdagi yangiligimiz Tron G2 dan kamuflyaj rangi 505 ga 635 ствол qo'shilgan kombo modelimiz bo'ladi. Bunda отдельно yana ствол qo'shilgan. 505 ga 635. Mana bunaqa rangimiz bor keyin. Bu 635, bunga 505 ствол qo'shib beramiz. Kombo bu ham. Kelinglar, soni cheklangan PCPlardan olib, mazza qilib ishlatinglar. Bular hammasi aksiyada hozir. Hammasini narxini birma-bir tushuntiramiz. Kombo modelimiz 700 dollar, 875 dollar, 20% chegirmada kombo modelimizni ствол i bilan 700 dollar qilib beramiz. Xo'p. Gen 2 ni qora rangi 750 dollar, chegirma narxi 600 dollar qilib beramiz. Zone 650 dollar, yog'ochi 520 dollar chegirmada, plastmassa qora rangi 600 dollar, chegirmada 480 dollar qilib beramiz. Nux modelimizni 700 dollar, chegirmada 560 dollar, 560 dollar qilib beramiz. Kelinglar, soni cheklangan, mazza qilib olinglar, yaxshilik ishlab, yaxshi o'g'liga buyursin. Exhibitdan yana qo'sh otarimiz kelgan 71 76 ствол. Bu ham chegirmada. 480 dollar chegirma narxi. 71 76 ствол lar kelgan. YouTube kanalimizga ulaninglar, Telegram kanalimizga qo'shilib olinglar. Hammanglarga omad. Hamma o'chini tushunish uchun bularni dollarda narxini aytdi, lekin do'konimizda o'zi bilan milliy valyuta so'mda savdo qilamiz. Bemalol kelinglar.